Kaminayu kamtarin, sen nafas olayotgan changman. Meni katta vazifam senlarni o'pkangga kirib olib, mazza qilib kasallarni kuchaytirish. Odamlar meni sezishi bilanoq, "Voy, rosa свежий, muncha toza" deyishadi. Aytib qo'yay, qisqa rohatdan so'ng sizni buyuk asabiylik kutmoqda. Siz rohatlanib turguningizcha men allaqachon ishni bitirgan bo'laman. Haliyam kimligimni bilmadingizmi? Men sizdan taralayotgan свежий, lekin kimyoviy французский hidman. Men issiqxonalardan chiqayotgan zaharli tutunman. Maslahatim, meni ko'p-ko'p hidlab turing, chunki ichingizga kirganimda miriqib uxlayotgan saratonni rosa qitiqlayman. Aytgancha, men tekshiruvchilardan juda qo'rqaman. Shuning uchun berkinib olganman. Eng qizig'i, odamlar bizni o'zlari katta qilib, yana Voy, astmam bor ekan-ku. "Menda аллергический emish" deb nolib qo'yishadi. Xabaring yo'qmi deyman. Senlar atrofni asramaganingdan biz bu dumaloq koptokni egallab olayapmiz. Sen esa shoshma, maslahatim. Shunday ma'lumotni olish uchun obuna tugmasini ham bosib ket.